Nima o'tkazib yubormoqchi bo'lyapsiz, qadrdonim? Shunday chiroyli blogim bo'lsa, kolyaskada yurib sizga motivatsiya bersam, shukur qilishingiz uchun tinmay harakat qilsam, siz o'tkazib yuborasizmi? Mehrimni bersam, qalbimni bersam, obuna bo'lmaysizmi siz? Uyalmaysizmi? Blogimdan joy bersam, o'tkazib yuborasizmi siz? O'tkazib yubormang. Sizga haqiqiy sabrli inson qanaqa bo'lishini ko'rsatish uchun blog yuritayotgan bo'lsam, Alloh bizday sabrli insonlarni ko'p qilib yaratgan. Lekin keling birga opa-singil bo'laylik. Siz videolarimga like va kommentlar qoldirsangiz, arslonday o'g'illar bersin, farishtaday qizlar bersin deb duolar qilaman. Orzu niyatlaringizga yeting deb duo qilaman. Poy qadamli, barakali obunachim bo'ling. O'zim orzu qilgan, o'zimga o'xshagan samimiy bo'ling, xo'pmi? Baxt sizga, muhabbat sizga, asalim. Qaysi duolaringizda so'rovdingiz? Shunaqa mukammal bloger qizni farishtalar amin deb turgan ekanda tepangizda o'zimni mehribon obunachim aylanib ketar, obuna bo'ling, xo'pmi?